Kimden qo'qa? Hech kimdan. Xudo odam zahmat chiqishiga. Men haq bo'lganligim uchun vazima chiqishiga ertaga mahalla komitetidan ketishga ham bor. Men eshitgan prokurorlashtirgan. Bo'xton kim uyushtirdi? Bo'xton uyushtirgan odam bittasi bu. Ishbotcha shunday. O'zingiz ishbot talab bilan ishbotchi chaqirib, bu vazifani to'g'ri bajarmayapsan, hamda ishbot qoryapsan degan. Vach keltirib nima qilishdi? Men o'sha kuni hammasini ochiq-oydin hammasini tushuntirdim. Bitta-bitta tushunganlar hozir nima qilishyapti? Bu tashkil qilinganligini nimasi o'sha masjidni nimasidan boshlangan g'alvasidan va bilmagan holda Sobirxon xususiy qilib olganligini bilganman men o'g'li. Mumkinmi raisbu? Assalomu alaykum. Siyobiga jarayoni ketyapti raisbu. Ogohlantirib qo'yyapman. Ochiqlikka qarshi emassizlar raisbu? Yo'q. Ma'lum shahar tuyagim mahalla fuqarolar yig'ini. Fuqarolar yig'inidan bizga ma'lumot kelgan, ya'ni qanaqadir masjidni qanaqadir fuqarolar tomonidan egallab olganligi haqida gaplar tarqalyapti. Shu qay darajada to'g'ri? Kelganda bekilgan edi masjidlar hamma. Endi ular tadbirkor bo'lib bir narsa ish qilishadi. Mahalla qaytarib beradigan bo'lganmi? Mahallaga o'man qaytib so'raladigan bo'lsa qaytib beriladigan bo'lgan. Haligincha so'raganimda bermadi-ku. Men vaqtincha so'radim politsiyaga. Har doimga bir. Vaqtincha bitta. O'man mahallaga kerak bo'lsa bir narsa keyin qaytib berish shart nimasi bilan bo'lgan edi? Poliklinikaga joy berib turinglar, iltimos deb kirganimda qilib bermagan. Undan oldingi nimasi ham ana shunda ikkita nogironimiz bor. Nogironlardan xabar olib qo'ying, Sobirxon aka iltimos deganimda xabar oldirmaganda, xabar olmagan, xatdan olaman degan. Ertasi kuni osh uyushtirib, meni izza qilmoqchi bo'lishdi tag'in. Men o'shanda ham aytdim, kechirasizlarmi? Men bo'ldi masjidga ham nimaga ham hech qanday daxlim olmayman ham, kerak ham emas. Poliklinikani idoraga joylashtirib olaman deb idoraga joylashtirganman. Bo'xton kim uyushtirdi? Bo'xtonni uyushtirgan odam bittasi bu. Ishbotcha shunday. O'zingiz ishbot talab bilan. Ishbotim bor. Qani ishboti? Mana qara, sizlar bilan ular qilib, ular nima qilmay? Mana qarang, para qarang qiling. Bo'ldi, o'zlaring boshla bo'ldilaring. Nimani boshladi? Men o'g'il bola bo'lsangiz chiqib tur, Shuhrat. Mayta noto'g'ri qilding deb bir marta aytdilaringmi? O'g'il bolachilik uchun. Mana shu yerda o'zlaring sayladilaring mana. Biror marta chiqib Shuhrat noto'g'ri ish qilyapsiz deb aytdingizmi? Men nima biror marta siz bilan chiqib gaplashib o'tirdim. Yo, necha marta chaqirdim. Chiqmadimmi? Chiqmayman. Men oldin ham chiqmaganman, bundan keyin ham chiqmayman deganman. Xo'p, chiqmaganlardan keyin men internetda yozsam, meni ishni qilaylik desam, qilmaganlardan keyin. Yo, mayoqda. Kengash chiqmasa, aqa chiqmasa, mayoqda ishlardi biror narsa, men uni bunday qilishim, uni bunday qilishim yo'q degan joyim bormi? Yo'q, yo'q degan joyim bormi? Ha, mayoqda. Men aytaman, aka, bir Sobirxon aka aytayaptiki, kengash chaqirmagansan deyaptilar. Ha, u kengashda men azo bo'lmasam. Kengashda sizlarga hammadan kelinglar iltimos deb taklifnomalarga jo'natdim. Men necha marta aytdim. Endi bo'lsam, Madamxon, nima deb bo'xton bo'ldi, aka? Sotib olibdi, men mayatlarni sotib olibdi. Mana joylarni men quryapman ekan hammasini. Bu men bajarayotgan bo'lsam, Madamxon. Bizda farmoni bajarilyapti, ish o'rin yaratilyapti bitta. Sizlar to'rttalaring, to'rttalaring, beshtalaring bitta joyda egallab olib turib, mazza qilib o'tiraveringlar. Qolganlarga rivojlanadi. Mayitga do'kon qursang nima bo'ladi? Mana mayitga do'kon qursang nima bo'ladi? Bo'lmaydi-da endi. Nimaga bo'ldi? Bo'lmaydi, tamom. Nimaga bo'ldi? Bo'lmaydi, tamom. Bo'ldi. Bo'lmaydi, tamom. Mana ham bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bo'ldi, bo'lmaydi. Gap rostmi aka? Bo'xton uyushtirildi. Bo'xton qanaqasiga bo'xton bo'lishi kerak? Hozir mana shuni sotib olgan degan gapni gapirganmiz. Men gapirganim yo'q. Men bu bilan umuman anaqam yo'q. Bula anaqasi yo'q endi. Hozir begordan begon bo'lmaydi. Endi sen sotib olgan begonalarni necha marta aytdim? Menga qarang. Men sotib oladim, sotib oladimmi? Sotib olganmi rais bo'lib sotib oldi degan gapni gapirganlar. Kim bor? Majlisda, majlisda prokuror ham eshitgan. Prokuror ham qatnashgan majlisda. Mayatlar sotilib ketdi, mudo bo'lib ketdi degan gap. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadimi? Ogohlantirib qo'yib yopay ko'laringiz. Chiqadimi aka? Men zahmat chiqishiga. Men haq bo'lganligim uchun roziman chiqishiga. Ertaga mahalla komitetidan ketishga ham roziman.
Hammasi balki viloyat rahbarlarigacha olib kelib ko'rsatib, tasdiqlatib qilgan rejalarni hammasini tuzayotganlardan bittasi shu. Bittasi mana u yo'lni bo'yi, yo'lni tozalatdi. Kimdan qo'rqa? Hech kimdan, Xudodan qo'rqaman. Xolasi chiqaroring. Mana u narsa menda taratib olmaydi, boshqa aslida u to'silyapti. Men sizga bilasa dedim mana shu to'g'risida. Nimaga sotib oldi deyapsizlar? Kim aytdi? Mandan eshitdingmi shu gapni? Sobirxonning tashnasi. Men Sobirxon aytgan bo'lsa, ha, shunday. Bitta savol bo'lmoqda. Arvar bo'yi ko'chasi qilinadigan asfalt nimaga mana tomonga sizlar ko'chalarga o'tib qoldi? Mana Temur Malik ko'chasi bo'lib qoldi. Qatan bilan? Men o'sha kuni bu yer sizlarda tasodifan bo'ladi-da bu narsalar. Yo'q. Men buni ma'rus maktabda o'qiganim uchun men tushunmayapman bu xiyllarni. O'sha kuni o'sha yerda mana g'ijig'ijig qilayotganlarim shu urushib qolmaydim, ketvordim. Ketvorsam otlakalarni uyini oddiy otib izlaydigan asfaltni bu ko'chaga otib qo'ydim. Bu nima degani? Bu nima degani? Masjid bo'ladi, o'zingiz og'iz bilan aytasiz. Bo'ladi deb o'zingiz aytasiz. Masjidda mashin cho'y ko'cha, mana bu turgan hozir. Mashin cho'y ko'cha bo'lganidan keyin men bo'ladi. Madamxon, to'xta, mana qani tushundi. Men nima deb tushundim? Sizni bilib oldim, bo'ldi. Bundan battar bo'ladi. Bundan battar bo'ladi. Bundan battar bo'ladi.